Sochlari, shishirilgan lablari, yigitini minadi Yevropani qizlari. Har joyni qilma orzu, har joyda bor toshu tarozi. Erishgan narsamizga shukr qilaylik. Hurmat ila, janob Zokir. Bitta pivo bizdan давай. Shukur qilaylik ekan, haqiqatdan shukurda gap ko'p ekan. Shukurda gap ko'p ekan. Bir noshukurni bir zolim podshoh nohaqdan qamabdi ekan. Bir qamoqxonaga qamagan ekan, 3 ga 2 bir xonaga. Boyagi nolishni boshlabdi. Shu kichkina xonaga meni qamaydimi? U bu deb noligan ekan, uni nolishini ko'rib, buni yarmicha keladigan boshqa xonaga o'tkazishibdi. Noligani uchun, noshukurlik qilgani uchun. Ya mani o'lgan ustiga debgan bo'ldi, haqiqat yo'q ekan, adolat yo'q ekan, mani mana shunaqa qilishdi, nola urgan ekan, o'sha tor uyga tomosha deb orqasidan o'ziga o'xshagan mahbuslardan aka yana 10 tasini tiqib yuborishibdi. Toza joniga tekkan, ey, pichoq suyakka borib qadalgan, oh, voh, o'ldim, kuydim, toza qiynaldim deb noshukurchilik qilayotgan ekan. Keyin yana ularni orqasidan bitta katta cho'chqani ham kirgizib yuborishdi boya xonaga. Ana endi cho'chqa, hozir cho'chqa emasmi? Ichkarida cho'chqa shovi boshlanibdi. Endi kechda bo'lmaydi. Qorako'z voy voy voy, qorako'z voy voy, qorako'z kampir, qorako'z kampir. Qo'l mehnatlarimizni. Ana qo'l mehnatlari. Qayerdiki? Karomat Rustamova hududi. Mana qarang qo'l mehnati qanday ajoyib qilganliklar bilan. Qalamdonlarimiz hammasi juda ajoyib. Mayli, sog' bo'linglar. Ama kovala bıçak mı gına? Girer de taraf kuy. Ben neyse ki. Ben bir mi gına garan mı dedim. Shukur Kepanov. Ey, Shukur uzatib, sudrab ketdi, o'zim ko'ryapman. Necha marta sudrab, do'stlar? Ey, shumi. Dostlar ayırdım aldı, kurdum men ham dostum. O'zi ham sudrab ketyapti. O'ldi do'stlar, bitmagan logoylar. Hozirgi aytilgan 200 ming so'm bir startadi. Shular sifatsizda doston ketdi. Ot otasini og'ayigi bilan ayirib nima do'stlar? Begzod, voyma qilma, Begzod. Teksti bering. Yangi taqa tortay, pullar. Video kirib qoldi.